Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Italtermni datchik protoklari keldi. Italterm Berettiga tushadigan. Bu Xitoy varianti. И xuddi shuni итальянский varianti ham bor. Narxlarini tashlab o'tamiz. Xitoy котёл iga розжиг lar keldi. Celtic Arderiani трехходовой lari. Vailantlarga tushadigan гидрогруппа lar. Wolf немецкий котёл larni газовый klapanlari. Xitoy котёл ga tushadigan трехходовой lar. Xitoy котёл i pressostatlari. Ariston, Shafatex, Vailantlarni сервопривод lari. Xitoy трехходовой lari, kran подпитка lari, Vailantni трехходовой lari. Ariston, Shafatex, универсальный розжиг lar, datchik, температурный datchiklar. Тоже Aristonlarniki. Корейский котёл larni теплообменник dan oldin turadigan отвод lari. Datchik Hall Vitech котёл ga. Xitoy котёл i datchik protoklari, Vaillant Wismillaga tushadigan. Ariston Shafatex'i газовый klapani. Navenga tushadigan nasoslar keldi. Villoga tushadigan Watson nasoslar ham kelgan. 15 ga 5, 15 ga 6 Grundfos tipi ham bor, Villo tipi ham. Mameta 72 и 66,5 bo'lgan крыльчатка lar bor Grundfosga.